البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت نورت المدينة مرحبا يا خير داع هجرة الهادي ستبقى فجر تاريخ عظيم هجرة الهادي ستبقى فجر تاريخ عظيم وبها الأرواح ترقى نحو جنات النعيم طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت نورت المدينة مرحبا يا خير داع مرحبا يا خير داع Somkamni nemish qilib tursan? Nemiz da'vatsan? Hech nima. Fatima, kun degina somkamdan nima olding? Shengel, men bir narsa olmadim. Mendan so'ramay somkamni olib turibsan. Bundoq qilsang yomon bo'ladi. Mening boshqa niyatim yo'q. Bu qilganingning xato ish ekanligini bilmamsan? Sen dedim-ku, mening boshqa niyatim yo'q deb. Amsi nima uchun somkamni olib turding? Boshqa maqsadim yo'q edi. Amsi bu ishda bovamga aytaman. Bovam bir gap qilsin. Ali, to'xta. Men Bova? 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 Jiddiy! Bova, sana gapim bor edi. Nima gap edi bolam? Qani aytqini. Muhim bir ish bor edi. Qani aytaverdin. Aytavergin bolam. Fatima mendan so'ramaydi somkamni oqtirdi. Sendan so'ramay somkamni oqtirdimi? Ha, bova. Nima ish qilsandan so'ramadi? Musulmonlar boshqalarning shaxsiy narsasiga egisini ruxsatsiz chaqilmaydi. Ajaba, senlar buni bilmadingmi? La havla va la quvvata illa billahil azim. Fatima. mana masala. Aqondan so'ramay uning so'ngisini oqtiribsan qizim. Nimish qunda qilganligingni aytib bera olamsan? Tunega menga bergan daftarning so'ngisiga sepib qo'yay degan edim shu. Shundaqdimi, sen to'g'ri qilmabsan qizim. Aqondan so'ramay uning shaxsiy narsasini bu qilganing boshqalarga qilingan hurmatsizlik bo'ladi. Bu boshqalarning shaxsiy narsalarini maxfiy oqtirish hisoblanadi qizim. Payg'ambarimiz Muhammad alayhissalom bundaq degan: "Gumonxo'rlikdan saqlaninglar. Gumonxo'rlik so'zlarning eng yolg'oni hisoblanadi. Ishlarning aybini oqtirmanglar. Teng-tenglab yurmanglar. Nafsoniyachilik qilmanglar. Hasad qilishmanglar. Adovat qilishmanglar. May tortib yurmanglar." Men faqat daftarning so'ngisiga selib qo'yay degan edim. Boshqa maqsadim yo'q edi buva. Sana ishinaman qizim. Sen yolg'on gap qilmaysan. Ammo ichishdan avval cho'qim aqondan so'rashing kerak edi. Shundoq kichik odatdagi ishlardimi ruxsatini olishim kerakmi? Albatta qizim. Agar boshqalarning ruxsatisiz ularning shaxsiy narsalarini oqtirganingizda, balkim u narsalar ichida shu kishining maxfiy narsalari yoki boshqalar bilib qolsa bo'lmaydigan maxfiyatlik bo'lishi mumkin. Shunga egisdan ruxsat so'rashimiz lozim. Deganlarimni tushundingmi qizim? Bu ishdan bunchalik muhimligini o'ylab ekanman buva. Bundan keyin diqqat qilasan. Sendan apu so'rayman aka. Apu so'rashning hojati yo'q. Bu ish orqali har ikkimiz nurg'un narsalarni bilib oldik. Bova, endi bizga payg'ambarimizning hayoti haqida so'zlab bering. Oxirini bilishga qiziqatamsan o'g'lim. Ha, bova, Qurayshning musulmon bo'lgan yoki bo'lmaganligini bakli bilgin ba? Yo'q. Quraysh payg'ambarimiz va musulmonlarga qarshi yangi suiqasd planladi. Oxirida ular musulmonlar bilan butunlay aloqa qilmaslikni aytdi.
Ey Quraysh xalqi, Muhammad dinimizga qarshi chiqib, ajdodlarimizga haqorat qilyapti. E'tiqodimizni ko'zga ilmayapti. Cho'qilayotgan butlarimizga hurmatsizlik qilyapti. Buni oz ko'rgandek yana xizmatchi, qul cho'rlarimiz, bolalarimiz, do'st birodarlarimizni bizdan yiroqlashtirib, ular bilan bo'lgan munosabatimizni buzishga urinyapti. Shuning uchun Muhammad va agashkuchlariga embargo yurgizishni qaror qildik. Bundan keyin bizning Muhammad ve Haşim cemaati bilen bo'lgan munosabatimiz butunlay uziladi. Ular bilan o'zaro savdo qilinmaydi. Ularni uyga chaqirishga, ularga yemek içmek, hadiya berishga bo'lmaydi. Ular bilan o'zaro qudubaji bo'lishga ruxsat qilinmaydi. Agar Muhammad bilan aloqasini uzmaganlar bayqalsa, ular bilan billa Makkadan qo'g'lab chiqarilib, taqqa bağlanadi. Bu qarornomani barliq qabila urug'lar qabul qildi. Qarornoma Kabe'ga esiladi. Şunun bilan bu qarornomaga asosan musulmonlarga qarshi cheklamalar ijro qilinishga boshladi. Quraysh Haşim cemaati bilan munosabatini Haşim cemaatining musulmon bo'lmagan a'zolari bu qarornomaga asosan taqib oladi. Chunki Haşim cemaati payg'ambarimiz Muhammad alayhissalomni ularga topshirib berishni rad qilib, Qurayshning zulmiga qarshi turib, payg'ambarimizga yordam berdi. Bu günler intayin muşakkat içidir. Lekin Peygamberimiz ve sahabeler bu cevri cepağı çidab, birbiriga yor yülek bo'lib, savrchanlik bilan turmushini oxiri Qurayshning ma'tularidan bir necha kishi bu nohaq qarorni bekor qildi. Ey Hisham, ey Zuhayr, ishqallah nima qilmoqchisizlar? Bu qarornomani yirtib tashlab bekor qilmoqchimiz. Bu ancha nohaqchilik. Bu qarornomani esilgan yerdan ikkining Muhammadning jamiyatidan bo'lmasang, senlardan bu ish bilan nima chortiqing? Sizlar bilan to'qinishlarimiz yo'q. Xotirjam yeb ichayotgan bilan o'z qavmimizdan bo'lgan bir qism kishilar tag'da ocharchilikdan o'lib ketyapti. Ajaba sizlar bunga qarab turamsizlar? Kabe'ga esilgan bu qarornomani Makkadagi esilzoda mo'tavarlari imzolagan. Qarornomaga chiqilishga hadding emas. Qaytib ketish. Sana gap qilgan bekor. Qani kelinglar. Qaytib ketishda o'tman. Mo'jiza talab qilayotgan edinglar. Mana mo'jiza degan ko'z oldinglarda turibdi. Qarornomani quritib ketibdi. Hay Makkaning esilzodlari, kichkina qurib sizlarni yangdi, g'ururinglarni yerga urdi. Shuncha kuch qudratinglar, plan suiqastinglar, zolimlikinglar bilan Muhammadni yengolmadinglar. Mana isbot. Qaranglar, faqat bir so'z saqqabdi. U so'z bismillahumma. Lam yabqa minha illa kalimatun wahida. Muhammad seni sehrlab qo'yibdi. Meni sehrlagan Muhammad emas, u ilib kelgan haqiqatlar. Muhammad burundulloh hammamiz e'tirof qilgan ishonchlik, durust kishi edi. Sizlarmi yaxshi bilasizlar, uning hech kimga yomonlik tegmadi. Mushundaq rostchil kishiga ishonmay, yana kimga ishonamiz? Hay esilzodlar, endi boshqa tanlashinglar qolmadi. Zamon va baloyi ofatlar sizlarni yo'q qilib yetadi. Mushundoq kulpatlik kunlarning birida, ya'ni payg'ambarlikning 10-yili Muhammad alayhissalomning tog'asi Abu Talib kasal bo'lib va iymon etmay turiblar qazo qildi. Bir necha haftadan keyin payg'ambarimizning ayoli Xadicha onamiz qayg'uli musibatlar kayni bu sababdan musulmonlar bu yilni qayg'u yili bu vaqtda payg'ambarimizning Makkada tayinlagan biray yaqini qolmagan edi. Oxiri payg'ambarimiz ona yurtini tashlab boshqa bir joyga ko'chib ketishga chunki u bu shahardagi eng yaxshi ko'radigan ikki yaqinidan ayrilib qoldi. Quraysh uning ko'chishiga qarshi chiqdi.
Peygamber aleyhisselam Quraysh'tan kelayotgan xo'rliqlarni ko'rib, yordam talab qilish va insonlarni islomga da'vat qilish niyatida Toifdagi Saqif qabilasiga chiqdi. Yana Zayd ibn Harisni Peygamberimiz ularni dinga da'vat qilishga uringanda, o'ylamagan yerdan ular tarafidan Qurayshdan muqaddiqroq qarshilik qildi. Ular bir qism nodon kishilar va bolalarni Rasulullohning yo'lini to'sib, tosh etishga kuchlardi. Peygamberlikning 10-yili. ومن معه بالحجارة. Ana biyadin kes. Peygamberimiz bununluk bilen tayançsız kalmadı. Bu vaqtda bu nodon kishilarning qilmishiga qarshi chiqqan toiflar Peygamberimizga yordam qildi. Geldiniz. مرحبا İsmim Eddar. اسمي عدنان Bu özümde خذه buraderimga وأعطه bergen. لصاحبك فهو يبدو متعبا Peygamberimiz qo'lini qachiga uzatib, bismillah dedi. قال بسم الله. Bismillah mı? تقول بسم Bu yurtning الله xalqi والله bundoq إن so'zlarni هذا ليس demaydi. من Men كلام zodi أهل anglab هذه baxmagan. البلاد Peygamberimiz Addosdan sen qaysi yurtdin? Dining nima deb وما so'radi. دينك؟ Men Hristiyan أنا dinida نصراني Nineveh degan ومن yerda. نينوى Peygamberimiz demek sen yaxshi odam Yunus ibn Matta'ning shahridan chiqansan dedi. Sen Yunus ibn وما Matta'ni يدريك عن يونس ابن متى Peygamberimiz Yunus qerindishim peygamber idi. Men bu peygamber dedi. Mundaq يا degan. Sen إلهي payg'ambar تقول ekansan. إنك نبي Bu vaqtda Peygamberimiz Allah Taolaga yalvarib, sabr va yordam talab qilib o'qildigan bunu duoni qildi. Ey Rabbim, sen ojizlarning Rabbidursan va mening Rabbimdursan. Mehri shafqat qilg'uchisan. İnsanlar oldidagi kuchimning ojizligini va amalsizligimni iqror qildim. ولكن عافيتك هي أوسع لي Peygamberimiz bu ishlardan keyin Makkaga qaytishni qaror qildi. Peygamberlikning 10-yili Makkaga qaytib kelib, Makkaga haj qilish uchun kelgan arab qabilalarini dinga da'vat qilishga boshladi. Bu ahvol 1 yil davomlashdi. Peygamberlikning 11-yili Yasriblik bir turkum kishilar bilan ko'rishdi. Ular islom da'vatini qabul qilib musulmon bo'ldi. Bu yoshlarning islomiyatni Yasribga tarqatishi bilan yangi chiqish yo'liga ochildi. Bu ishning ochilishi bir xush bishorat edi. Bu vaqtda ko'p yil jafo mushaqqatga bardoshlik berib, zolimlarning azor kulpatlariga sabr qilganligi uchun payg'ambarimizni mukofotlagandeklar Isro va Miroj voqeasi. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Peygamber aleyhisselamның Mekke'deki Mescid-i Haram'dan Kuddus'taki Mescid-i Aqsaga ilib berilişi İsra deb ataladi. Miraj Peygamberimizning Mescid-i Aqsadan osmonga, ya'ni ma'naviy olamga chiqarilishidir. Bu ishlar faqat bir kecha ichida yuz bergan. Peygamberimiz Isro va Mirojni Buroq ismli uloqqa minib Jibroil alayhissalomning amroligida edi. Buroq haqida Peygamber aleyhissalom eshakdan kichikroq, kolidan cho'ngroq uloq edi. Surati bak tez edi. Peygamberimiz Isro va Mirojning noiti qisqa bir vaqt ichida yuz berganligini aytdi. Albuki bu davrdagi sharoitda Makkadan Masjid-i Aqsoga berish uchun bir oy ketdi. Peygamberimiz Mirojda boshqa payg'ambar va elchilar bilan ko'rishdi. Keyin Jibroil alayhissalom payg'ambarimizni osmonga ilib chiqdi. U yerda Alloh ko'rsatgan nurg'un mo'jizalarni ko'rdi. Bu kecha 5 vaqt namoz qilindi. Oxirida Jibroil alayhissalom payg'ambarimizni zaminga qaytirib جبريل عليه السلام إلى الأرض مرة أخرى. namoz sham bo'lib qoldi bolalar. Uyga kirib billa namoz o'qiydi. Payg'ambar alayhissalomning hayoti haqidagi voqealikning davomini kelar qatim so'zlaydi. U chaqcha sizlarning topshirig'inglarni ishlab tugadi. هيا يا أحبتي. طلع البدر علينا من ثنيات
الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت نورت المدينة مرحبا يا خير داع هجرة الهادي ستبقى فجر تاريخ عظيم هجرة الهادي ستبقى فجر تاريخ عظيم وبها الأرواح ترقى نحو جنات النعيم طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا